Sovuq suvning o'rniga iliq suv ichishning 4 ta foydasi. Manba: daryo.uz. Salom do'stlar. AdMe odam organizmiga sovuq suvdan ko'ra iliq suvning foydasi ko'proq ekanligini tasvirlangan suratlarni taqdim etdi. Ovqat hazm qilish tizimiga ta'siri. Sovuq suv yegulik tarkibidagi yog'larning qattiqlashishiga sabab bo'lib, hazm qilish tizimini sekinlashtiradi. Iliq suv esa aksincha yegulikni tez va parchalashga yordam beradi. Nafas olish tizimiga ta'siri. Sovuq suv shilliq yig'ilishiga sabab bo'lib, nafas olish tizimiga infeksiya tushish ehtimolini oshiradi va tomoq yallig'lanishiga olib keladi. Iliq suvning ta'siri aksincha tomoqni mayinlashtiradi va uning qichishini oldini oladi. Qon aylanish tizimiga ta'siri. Sovuq suv qon tomirlarining torayishiga olib keladi. Iliq suv ichilganda esa tomirlar kengaygani sabab qon aylanish va qon bilan ta'minlash organlari hamda to'qimalari yaxshilanadi. Shu sababli odam organizmi turli toksinlardan tezroq qutiladi. Asab tizimiga ta'siri. Past harorat bosh og'rig'ini paydo bo'lishining asosiy sababi hisoblanadi. Tadqiqotlar natijasi shuni ko'rsatdiki, sovuq suv ham shu kabi xususiyatlarga ega bo'lib, vaqti-vaqti bilan bosh og'rig'ini qo'zg'atishi mumkin. Issiq suv esa aksincha og'riqni qoldiradi, ayniqsa siqilishning oldini olishda yordam beradi. Do'stlar, kelgusi qaynoq xabarlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling.